Assalomu alaykum, hoji akalar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Kommentariyada har xil gap so'z bo'lyapti. Hammanglar holatimni ko'rib, tashqi ko'rinishimni ko'rib kulyapsizlar, boshqa qilyapsizlar. Alloh tomonidan yaralganman. Lekin men Xudoga shukur, alhamdulillah, nolimayman shunaqa yaralganimdan. Bitta-ikkitalar kiyimlarimni gapiryapsizlar, ust boshimni gapiryapsizlar. Har xil bitta ust boshga chiqaverasanmi deb. Sizlarga o'xshab men ham kuniga kiyim almashtirgim keladi. Oilaviy sharoitim shunga taqozo qiladi. Men yomon ish qilmayapman, oktagondan jang so'rayapman. Oktagon shunaqa jinnilik shartlarni talab qiladi. Iloji yo'q. Men sizlarni xafa emasman. Sizlardan men bitta narsani iltimos qilaman. Shungacha qo'llab-quvvatlab keldinglar. Ozgina qo'llab-quvvatlanglar. Avvalo sizlar ranjitgan bo'lsa, hammanglardan uzr so'rayman. Xudo xohlasa yaxshi-yaxshi videolar qilamiz. Sizlar bilan Joni Apasi bo'ldi.